Intiqlik bilan kutilgan Fallout serialining ikkinchi fasli nihoyat o'zbek tilida vayron bo'lgan olamdagi sirlar ochilishda davom etadi. Biz yoqtirgan qahramonlar yangi xavf va sinovlardan o'tishi lozim. Ikkinchi faslda bizni yanada keskin voqealar, yanada ulkan qarama-qarshiliklar kutmoqda. Apokaliptik olamdagi g'aroyib voqealarni Fallout serialining ikkinchi faslida tomosha qilamiz. Intiqlik bilan kutilgan Fallout serialining ikkinchi fasli nihoyat o'zbek tilida vayron bo'lgan olamdagi sirlar ochilishda davom etadi. Biz yoqtirgan qahramonlar yangi xavf va sinovlardan o'tishi lozim. Ikkinchi faslda bizni yanada keskin voqealar, yanada ulkan qarama-qarshiliklar kutmoqda. Apokaliptik olamdagi g'aroyib voqealarni Fallout serialining ikkinchi faslida tomosha qilamiz.